Assalomu alaykum, Amirbek avtokanali hurmatli obunachilari. Mana bugun 2026-yil 6-aprel sanasi navbatdagi pritsepimiz tayyor holatda o'z egalariga topshirilmoqda. Hozir sizlar bilan shuni kichkina обзор qilib o'tishga harakat qilamiz. Ungacha sizlar like va подписка tugmachasini bosib qo'llab-quvvatlab turing. Qani, ketdik, boshlaylik, tog'ajon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tog'a, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Rahmat, yaxshi. Tog'ajon, pritsep sizga ma'qulmi? Ma'qul, ma'qul. Siz bizlarni qayerdan ko'rib kelyapsiz? YouTube, Instagram? Asosiy YouTube'da ko'rganman. Instagramda ham ko'rganman. Mana shu reklamalarni ko'rib, shu bo'yicha kelganman. Mana pritsepni oldik, bizga ham ma'qul bo'ldi. Narx navosi ham hammasi законный. Xizmatlariga gap yo'q, hammasi чётко bo'ldi. Mana xudo xohlasa endi Navoiy viloyatiga qarab ketyapmiz. Nasib, tog'ajon, nasib. Navoiy viloyatdanmiz. Qolganlarga ham tavsiya qilamiz. Kimga ma'qul bo'lsa, zarur bo'lsa olsin. Eng yaxshi dastyor texnika bu. Xo'jalikka kerakli narsa. Har bitta mashina bor odamga kerak bu. Tamom, rahmat, tog'ajon. Sog' bo'linglar. Siz rozimi? Roziman. Tamom, tog'ajon. Mehnatlaringizga rozi bo'linglar. Biza rozi, tog'ajon. Sog' bo'ling. Xo'p, aziz obunachilar, mana pritsepimiz размер lariga keladigan bo'lsak, pritsepimiz размер lari 2 ga 1.30 размер dagi pritsepimiz. Reshetkasiz varianti. Мост lari буровой труба, ikkita 52 ressorlar qo'yib berganmiz, ikkita amortizator, 15 ballonlar qo'yib berganmiz. Парков, elektromontaj har doimgidek o'z ichiga bonusga qilib berganmiz. Kimga shunaqangi sifatli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing. Lokatsiyasini ham tashlab beramiz. 12 ta viloyatga доставка miz ham mavjud kelishilgan holatda. Kreditga ham chiqarib beramiz 12 oyga bo'lib to'lashga.